İctimoiy tarmoqlarda tez tibbiy yordam mashinasi kasal ko'rgani kech qolsa xavotir olmang, chunki ular ham radarga tushmoqda. Sarlavhasi ostida ko'plab shov-shuv, munozara izohlarga sabab bo'lgan xabarlar tarqaldi. Jarima miqdori 1 million 350 ming so'm. Mening 1 oylik ishlab topgan maoshim ham buncha emas deb aytmoqda haydovchi. Xo'sh, aslida holat qanday sodir bo'lgan? Biz buni bilish maqsadida xodim ishlaydigan manzilga tashrif buyurdik. Yo'l harakat qoidalarini buzganlar bo'lganmi? Misol uchun jarimalar kelganmi? Bo'lgan jarimalar kelgan, lekin hech qaysi haydovchi hech qanaqa jarimani to'lashmagan. Shu tibbiyot birlashmasidan ma'lumotnoma olib berardik, shu tikib olib kelib berardi. 1-sentyabr kuni chaqiruv bo'lgan, borganmiz COVID markaziga. Olib borish kerak bo'lgan, kasaldi. Shu kasalda olib ketayotgan paytimizda nafas qisib, og'ir holatda edi. Shunga doktorimiz tezroq haydang degan, shunda tezlik ko'targanman haqiqatda. 70 yil tezli yerda 99'da tushganman. Qog'oz olganimdan keyin shunaqa shopirga shunaqa kelasan, glavrachdan ma'lumotnoma olamiz. Shuni ertaga olib borib topshirib qo'yamiz deb shuni aytganman. Shu buni tartibini bilardim va men sherigimga, podmenshigimga bu haqida aytmasdan men ijtimoiy tarmoqlarga joylaganman. Bu jarimani ijtimoiy tarmoqlarga tarqatganini men ham bilmayman. Xabarim bo'lmagan. Keyin bilsak, sherigim tarqatib yuborgan ekan. Xabar berganimdan keyin qisqa fursatlarda ijtimoiy tarmoqlarda tarqala boshladi va blogerga men qayta yozdim, aloqaga chiqdim. Sahifadan olishini aytdim va bloger sahifadan olishdan oldin yo'l harakat xavfsizligidan so'rashini aytdi va olishini aytmadi. Yo'l harakat xavfsizligi tizimida 2018 yil 1 iyun sanasidan boshlab yangi maxsus avtomatlashtirilgan tizim tashkil etilgan. Shu davrdan boshlab hozirgi kunga qadar tez tibbiy yordam avtomashinalarida sodir etilgan 2011 ta yo'l harakat qoidalarini buzilish holatlari qonunda belgilangan tartibda O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 271-moddasi 4-qismiga asosan bekor qilingan. 2018 yil 7-noyabrda o'zim boshqaruvimdagi tez tibbiy yordam avtomashinasida 7-noyabrda tezlikni oshirganim uchun fotoradarga tushganman. Va bu holatda kerakli hujjatlar qilingan va jarima kelib chiqqan jarima to'lanmagan. Buni oqibatini to'g'risi o'ylamaganman va uzr so'rayman. Qonun qoidani bilmaydigan ayrim insonlar sabab butun bir yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlariga nisbatan noto'g'ri fikrlar shakllanmoqda. Biz ayrim shoshma-shoshar insonlarni erta xulosa chiqarmasliklari uchun ham bu lavhani sizlarga namoyish etdik. Ro'zixon Qobiljon va Doniyor Aliyev, Markaziy studiya.